Qizim deb yonib yasharkan, sovuqdan qo'llari qadog'im dadam. Otamni asra, ey qodir Xudoyim, musofir nonini tishlagan dadam. So'rasam, ahvolim yaxshi-ku degan, ba'zida aldoqchim, yolg'onchim dadam. Bizga go'sht, o'zichi qotgan non yegan, musofir nonini tishlagan dadam. Farzandim qatordan qolmasin deya, sovuqning bag'rida ishlagan dadam. Oilam xotirjam, tinch bo'lsin deya, musofir nonini tishlagan dadam. Farzandim qatordan qolmasin deya, sovuqning bag'rida ishlagan dadam. Oilam xotirjam, tinch bo'lsin deya, musofir nonini tishlagan dadam.